Bularni qo'lidan ish etsekan biza yurtimizga olmalimiz. Neçeli adam yüzlenip turibdi, neçeli xalqimiz yüzlenip turibdi. Berdi Muhammedov, bo'shat ishni, get, bir gumingni chekib ket, bir boshqa yurtlarga deb turibdilar. Shunchalik gap aytib turibdilar bularni ustidan. Lekin bularni yuzidan bil ketmaydi ekan. Bular вообще odam emas ekan, menimcha. Bularni yuzini ichib bo'lib ketgandagimi, eshakni yag'rindi, yag'ir bo'lib ketgan ekan menimcha. Yag'ir demak ne demek? Eshakning bu bo'ynini yeb boylasang, yang'i bunday qirilib qaladigan, qalinlashib qoladi shu bo'yni. Ana shunday bo'lib ketgan ekan bularni yuzlari. Agar bularni o'rnina boshqa odam bo'lganda, misol uchun Zelenskiyni olaylik. Zelenskiy bo'lganda o'zini o'zi osib o'ldirar edi. Men shunday deb tushunaman. Bular otali o'g'il, u pishim bularda uyat qavat, bir xor nomus degan zot yo'q ekan. Men shunday deb tushunaman. Bu yerda o'ynab turganlar ham o'rislar urib, urushay kutib turibdi-ku chaqalarimizni. Bu yerda Türkmenni Berdi Muxani propagandasi bu. Ina, agarda bular ochiqlayin urusha yuvarsa, unda biza yenadan xalqimiz bag'irib chaqirib, "Nechun sen urusha yuvarasan" deb buni aybdor etamiz axir. Aybini ochamiz. Shuning uchun bu yoshirincha yuvarib turibdi urusha. Yoshirincha Putin qaqasına yordam etib, ana shunday bez dokument yurganlarni bormi, studentlar bormi, ana shularni yuvar deb shunday aytib turibdi bu. O'zing tutib, o'zing yuvar deb. Bo'lmasa xabarsizmi o'tiribdi bu? Xabarimi yo'q buni? Dumbomanda buni xabari yo'q bo'lsa, konsulni xabari bor-ku. Konsulni nima uchun qo'yib o'tiribdi o'ra? Xalqingga qaramak uchun, xalqingdan xabar ol. Nasi bo'lsa, kamchiligi bo'lsa yetir deb qo'yib o'tirgandir. Konsulati boshqa yurtlarda, to'g'rimi? Moskvada. Bu bo'lsa hech kimni aytmaydi, so'rab ham bilmaydi, hech kim yechara ses bera olmaydi. Shunday aytib yuvarsam deb, al o'zing tutdan o'zing yuvar deb Putin qaqaga topshiriq qo'yibdi bu og'asini. Bu maxluqlar bizani xalqimiz